Xo'p, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Strah Buldrop. Xo'p, Buldrop o'ynab ko'ramiz. Yana promokod oldim 99lik Patida keysiga. Ko'ramiz, u bilan qancha hisob chiqib keta olamiz ekan. Stendov ko'rib olamiz. Internet ishlasa hozir. Hop, bo'ldi, ishladi. Endi Patida keysiga tushib olamiz. Pastroqda u. Hop, mana. Hozir tashaldi promo oldim, video yoqdim, boshladim. Xo'p, mana shu 1000 lardan berib yuborsa zo'r bo'lardi-da. Miflarning eng kami 278, o'zi eng kami nechi, shuni ko'rib olaylik. 36, 30. Shu 30 lardan bersa ham roziman borku. Ketdik unda. Давай. Eng qimmatdan berib yuborsam huy beradi. Desam 228. Хорош. Bitta skrinshot qilib olamiz. Xo'p. Sotamiz. Open case нормальный bo'ladiganga o'xshayapti что-то. Xudo xohlasa. 228 balansimiz bor. Endi boshqa keyslardan ham ochib ko'rishga harakat qilamiz. Xo'p. Internet yaxshi ishlamayapti, chunki bu Ucell. Shu keysni ochib ko'rsammikan? 129 talikdan. Risk qilgim kelmayapti. Pastroqdagi keyslardan ko'raveraylik, xo'p. Walter White degan keysdan bittalik ochib ko'ramiz. Xo'p, bunda ham eng kami nechiligini ko'rib olamiz. Eng kami 40. 53 bundan eng kami. Ha, bundan eng kami 233. Mifiklarning eng kami esa 69 ekan. Sariq. Короче, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Risk. No risk, no Ferrari deganlardek. Ochib ko'ramiz. To'xta. Qancha bu? 69. Ah, 790 o'tib ketdi-da. Mayli. 163 yana bitta ochib ko'raymi? Ketdik yana bitta, mayli. Katta keyslar ochib video olish qiziq bo'ladi menimcha. To'xta, to'xta, to'xta. 542. Nima? Buni ham skrinshot qilib olamiz. Bolalar, вообще omadli open case bo'lyapti-ku. Fay! Olib qo'yamiz buni. Buni olib qo'yamiz. Nechi foizlik narsa tushdi? 1 foizlik narsa tushibdi, 1.22 foizlik narsa. 28 balansimiz qoldi. Apex ochamiz. Voh, вообще omadli open case bo'ldi, bolalar, ishoninglar. Вообще omadli. Shuncha omadli video uchun like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Xo'p, qaranglar bo'ldi. Endi nima qilamiz? 60 UC yo'q, 120 UC o'ynaymiz sizlar uchun. 120 UC o'ynaymiz. Shartlari shu: videoga komment yozish, obuna bo'lish, like bosib qo'yish.